Allah olmaz. Hadi hadi dua et. Çok olur. Otur. Bana bu Gel. yapıyorum. Adına götün. Gülümüzden yaxşı söylep turup koymuş. Ha domla gapiribdi. Domla gapirib. Qanday ishlar bo'ladi biraz o'zimiz söylem bo'lsa, siz var, siz söylem bo'lsa. Domla söyleme versin. Ne söylüyorum ama. Söylem. Bak nima gapiravering, mana gapirganda gapiraman. Hozir. Söyleyin hadi. Bizde Aravan rayonini Aravandan Tepaqo'rg'ongacha bo'lgan yo'nalishda mashinalar ko'p. Yer yurtimizdan 8 mingdan ortiq aholi yashaydigan joy. Mana shu yo'nalishda nimalar ko'p, qatnov ko'p bo'ladi. Traktor mashinalar ko'p bo'ladi. Mana shuni işte bilgan mana gaylarimizdan Saparali bosh gayi nima Olmas, Baxt degan gaylarimiz kelib turib, mana shuni ko'rib turib, avariya bo'lmasligi uchun hamma yoqni tozalab, mana teraklarni, tollarni kesib, chiroyli qilib elimiz yurtimizga. Enakagin bu yerda ko'p yaqinda sentabr oyida bolalar qatnaydi. Mana shu ko'chada, maktabga. Ana shu maktabga bolalarni qatnashdan oldini olib turib, chiroyli qilib turib, hamma yo'llarni ochib, nima qilib berdi. Alloh omadini bersin bularga. Kelajagi porloq bo'lsin. Yana mana shu elimiz yurtimizga doim qarab turib, elimiz yurtimizga Yaxshi ishlar uchun Alloh, ha. Doim bolalar elimiz yurtimizga bosh bo'lib Umrini bersin. Sog' salomat Ballarga ham duo bering, ballarga kelganlar. Okey, bolalarga televiziyadan kelgan bolalarimiz ham to'g'ri dard bermasin, elimiz yurtimizga doim xizmat qilsin, kelajagi porloq bo'lsin. Doim elimizga xizmat qilganlar. Rahmat. Rahmat avalar ha. 92 ga chiqqan Rahmat, bor bo'lingizlar. Sizlarga da Xudoyim yaxshi umr bersin. Ishingizlarga egilik. Alloh shunday birimlikni saqlab bir bo'lib yuraveringizlar. Rahmat. Elimiz yurtimiz. Bari eshitadi bor. Rahmat eshitmagan odamlarga. Hammasi qo'shsam bo'ldi. Bajardi. Bo'ldi, rahmat. Gaylarga